tikuvchilar, tikishga qiziquvchilar, qaranglar, zo'r programma chiqibdi. Eng asosiysi o'zbek tilida. Bu programmaga mana ismimizni kiritamiz. Kiritganimizdan so'ng albatta saqlanib qilishni unutmaymiz. Keyin mana ma'lumotlarni kiritamiz. Ma'lumotlar qayerligini bilmasangiz, ko'zchon ustiga 2 marta bosganingizda qayerni o'lchatishingiz kerakligi mana ko'k chiziq bilan ko'rsatilgan bo'ladi. Shu yerga o'lchab ma'lumotlar kiritasiz. Men oldindan o'lchovlarim bo'lgancha kiritdim tez-tez. Endi xohlasangiz mana istagan andozangizni chiqarib beradi. Faqat siz chizib, o'rniga qo'yib qirqishingiz qoladi. İstesangiz mana yubka tikasiz, istesangiz shim yoki ko'ylak, yenglarni ham oson, chiroyli qilib chiqarib berar ekan. Juda zo'r programma ekan, menga yoqdi. Sog' bo'lamiz, qo'llab-quvvatlaymiz.